Tamam dostlar bakçege. Litgöt'te masalları hiç gidiyor derslerimiz devam etti. King masalamız Richest Customer Wealth masalası iken 88,7% dasturçular hiç olgun 100%'dan albette izi tukumu gekirad. Bulması oldun. Masaların şartı bilen yaşlı tanışıp olamız. Hop. Sal katılaştı olama. Ve bulması birinci masala şartlarından tanışıp çıkıp kin algoritm tuzuşka hareket kılıp kuramız. You are given an m x an integer grid accounts where accounts e.g. is the amount of money. Hop. Return the wealth that the richest customer has. A customer's wealth and the amount of money they have in all their bank accounts, the richest customer and the customer that has the maximum wealth. So, tushunarli ekan. Ya'ni bizga array berilgan. O'sha masala sharti bo'yicha aytyapti. Bu yerda the richest customer is the customer that has the maximum wealth. Ya'ni en boy customer'ni yani richest customer'ni biz topishimiz kerak ekan. Yani bizda hozir array berilgan. Array'nin elementlari ham yani array'dan iborat ko'rishimiz mumkin. O'sha array'nin har bir elementi array'lardan iborat. O'sha har bir elementdagi ko'rishimiz mumkin. Ushbu sonlarni yig'indisini topganimizda qaysi element ichidagi sonlar eng kattarog'i bo'lsa, o'sha rich customer bo'lar ekan. Hozir bu yerda ko'rishimiz mumkin, array bor. Uning ichida elementlari ham arraydan tashkil topgan va o'sha arrayning elementlari arraydan tashkil topgan bo'lsa, o'sha elementchalar, ya'ni bola elementlari ichidagi sonlarni yig'indisini topganimizda qaysi biri eng katta bo'lsa, o'shansi richest, ya'ni eng boy customer hisoblanar ekan. Birinchisini ko'rishimiz mumkin. Birinchi elementi 3 2 2 5 6 bo'lyapti. Keyin 3 2 2 5 bu yerda ham 6. birinchi customerni boyligi 6 ga teng ekan, ikkinchisi ham 6 ga teng ekan. Shunda bizga natija 6 qaytyapti, ko'rishimiz mumkin. Endi ikkinchisi birinchi customer boyligi 6 ga teng. Explanation bor. İkinci customer'daki 10'ye teng, üçüncüsünün boyluğu 8'ye teng iken. Onlardan en boyu albatta 10 hisoblanadi, yani ikinci customer hisoblanar iken. Şunun için ham return sıfatı da 10 qayta o'tgan iken bizge. Bir yerde ko'rishimiz mumkin. Birinci customer'da boyluğu 8'ye teng 15, 17'ye, ikincisi 11'ye, üçüncüsü 9'ye 5, 14, birini qilsak 15'ye. En boy customer'ın boyluğu 17'ye teng bo'lgani uchun rezultatda bizga 17 qaytayotgan ekan. Xo'p. Bu yerda bir qancha shartlar bor. Ya'ni ko'rishimiz mumkin, accounts entity bilan jinsi bir bilan 100 oralig'ida bo'lishi kerak. Xo'p. Ya'ni bo'lmasa, m accounts the length and accounts entity length deya. Bu yerda account the length ya'ni m ko'rishimiz mumkin. Birdan katta yoki teng bo'lishi kerak va n 50 dan kichik yoki teng bo'lishi kerak. Accountsni intsini jinsi bir bilan 100 oralig'ida bo'lishi kerak ekan. Endi barcha submissionlar 427911 tani tashkil etsa, ulardan qabul qilingani 379502 ta ekan. Xo'p, bo'lmasa algoritm tuzishni boshlaymiz. Hop, men let bitta o'zgaruvchi ochaman. Richest customer deyman. Ya'ni eng boy customer barobar. Ya'ni customer sotuvchi, adashmasam. Boshda default holatda 0 tursin boyligi. Endi pastga tushishimiz mumkin. M accounts the length ekan. Demak, for let m barobar 0 deyman. Xo'p, m kichkina accounts nuqta length va m++ deyman.
Farkı yok kanaka. M mi, I mi, G mi ama kızığı yok. Endi. Hop, the customer degan bitta o'zgaruvchi ochamiz. Let customer. Barobar. Nimaga teng bo'lsa? Bu accounts'ni MMC. Ya'ni biz birinchi safar for cycle'da array'ni aylanib chiqqanmizda mana bu sub array'ler har biri customer bo'ladi. Array'ni 0-chisi ham, 1-chisi ham, 2-chisi ham accounts'ni MMC bo'ladi. 0 1 2 kelyapti mana. Har biri alohida customer bo'ladi. Hop, endi yana bitta o'zgaruvchi ochishimiz kerak. Wells, ya'ni uning boyligi default holatda 0 tursin. Ya'ni customerlarni har birini alohida alohida chaqirib olyapmiz va default holatda har bir customerni hozir qancha boyligi borligini bilmayman. Shuning uchun Wells'ga 0 ni berib ketyapman. Hop. Endi for deyman. Let n barobar 0 deyman. N kichkina bo'lsin. Nimadan? Customer nuqta length'dan. Bu yerda ko'rsak, customer accounts'ni MMC bu yerda ham array qabul qiladi. Customer ya'ni birinchi bu keladi. Misol uchun keyin bu ko'rishimiz mumkin. Va har bir o'sha o'ziga tegishli bo'lgan boyligini hisoblab chiqamiz. Va n plus class deyman. Endi shu yerda nima bo'ladi? O'sha har bir customer'ning boyligini biz bitta bitta shu chaqirib hisoblab chiqyapmiz. Wells'ga plus barobar nima deyman? Customer'ni n-chisi deyman. Endi biz bundan maqsad eng boy richest customer'ni topib olishimiz kerak. Endi bu fordan chiqib ketaman men. Shu yerda shart beraman. Aytaman if deyman. Richest customer. Ya'ni eng boy agarda men hozir bilmayman, eng boy customerni boyligini, richest customerni boyligini 0 ga tenglab qo'ydim. Aytayapman, agar o'sha har bir kelayotgan customer mana bu yerda kelyapti, boyligini hisoblab chiqdik. Agarda uning boyligi deyman. Uning boyligi richest customerni boyligidan katta bo'lsa deyman. Wells. Ya'ni bu yerda har bir customer boyligini hisoblab chiqyapman. Agarda o'sha customerning boyligi yuqorida eng boy customerning boyligini default holatda 0 deganmiz. Shundan agar boyroq bo'lsa, ya'ni rich customer hozir default holatda 0 turibdi, Wells undan kattaroq son bo'lsa deyman. Rich customerni barobar o'sha eng boyga chiqarib qo'yishimiz kerak Wells'ga. Bu yerdan keladi. Har birini tekshirib o'tadi. Customerlarni boyligini. Agar qaysi eng katta bo'lsa, rich customerga to'g'ridan to'g'ri tenglanib ketadi shu yerda. Va return sifatida rich customerni qaytarib yuborishimiz kerak. Va bizga bu eng boy o'sha sotuvchini bizga chiqarib berardi va boyligi qancha ekanligini. Endi submit beraman. Hop, ishlatib ko'ramiz. Adashmasam, algoritm to'g'ri tuzildi. Pending ketyapti. Ko'rishimiz mumkin. 70 millisekund. Undan keyin 83.86% submissionchilarga nisbatan yaxshiroq kod yozilgan. Ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda konsolga o'tib test case bor. Run bersam. Mana accept bu yerda ham qabul qilindi. Bu yerni o'zimiz test case'ni o'zgartirishimiz mumkin yana qanaqadir array qo'shib. Masalan 12 31 1 deb qo'yaman. 30 40 42 43 44 qaytish kerak bizga. Mana biz kutgan natija keldi. Submit'ni bosaman. Bu yerni yana tekshiramiz. 105 millisekund. Ko'rishimiz mumkin. Har safar har xil natija kelyapti. Ya'ni o'rtasidagi farq ham juda kattaroq. 64 millisekund runtime. 92.39 submissionchilarga nisbatan yaxshiroq. 42.3 xotiradan egallagan joyi. Endi bu yerda random'ga o'tsak.
Ko'rishimiz mumkin. O'zi biz bergan tangalar ham hozir 12 ga teng bo'libdi. 12 ta tanga yig'ibmiz. Birinchi, ya'ni Letgo'dni bir qancha sovg'alari bor albatta tangalar uchun. Bundan oldingi darsda tanishtirib o'tdim. Agar 70 ta tanga yesangiz, time travel ticketni olishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetadi. E'tiboringiz uchun rahmat.